Qilganingdan keyin. Ha, buni xudo xohlasa 2 kun, 3 kunlar. Ha, so'zlarni nima qilamiz mana bu joyida? Joyida qoladi o'sha Qoladi, bunaqasi. Aha. Xudo xohlasa, yaxshi qiladi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli azizlarimiz. Mana biza yarim kechada ham mana ijodda o'tiribmiz. Ha, mana bilasizlar, mana mani ham o'g'lim deb deyman. U har doim yonim, mana shundoqligidan kelgan, mana ijodiga o'zim tan beraman. Har parodiya san'atida ham, qo'shiqchilik san'atida ham portladi. Bitta do'lanani o'zida portlatib yubordi. Mana shu muxlislarimiz talab istaklariga binoan Rustam bilan yana bitta duet qo'yamiz. Sirmi yo ochamizmi? Yo, sir bo'la qolsin. Sirmi? Ha. Baribir qiziq narsa, nima deydi, vaqt talab qiladi bilish.